Ruhu dedik, falan iftihar, gururu var. Maharat maktabı bular, matanat maktabı bular. Olimpiya altınlarını alıp geliş asan işemez. Bu maşakkat bu. Bu her günlük mehnat. Assalomu alaykum Xorazm Online kanalining obunachilari. Sizlar bilan bugungi video rolikimizni boshladik do'stlar. Bugungi video rolikimiz quvonchli xush xabar videolardan biri. Ya'ni bizlar Xorazm viloyatidan Shovot tumanidan, ya'ni ayollar bo'yicha tosh ko'tarish paralimpiada o'yinlarida bir chempionimiz nihoyat yetib keldi. Ko'rib turganlaringizdek, mana shu mashinani sovg'a tariqasida chempionimizga topshirdilar. Bundan tashqari Xorazm viloyat hokimligi tarafidan ham bir xonali kvartira sovg'a tariqasida topshirildi do'stlar. Bizning O'zbekiston bayrog'ini hamisha balanda ko'tarib yurish hammamizga nasib etsin. Ko'rsangizki, oila a'zolarining quvonchi. Tabriklaymiz. Bütün Xorazmni faxr desam bo'lar edi. Ko'rsatib yuboring qani mana. Bobur hakimning podarkasi shu. Oqshomga aytgan gap, nasibatga. Tabriklaymiz. Chiq holatga tushdingiz. Qizimiz shunday erishgan. Qizimizning bu erishgan yutuqlarini birinchi eshitganingiz. Endi to'g'risini aytsak, biz haligi internet orqali prямо o'zini endi nimani ko'ramiz o'sha chiqishini deganimizda, qandaydir sabablarga ko'ra internetga berishmadi bu narsani. Lekin faqat bir o'sha kanallar orqali qanday ko'tardi, necha kilogram ko'tardi, o'shani bilib o'tirdik, lekin juda ham hayajon kuchli bo'ldi. Sababi 126 kilogram toshni 2 marta ko'targanini hisobga olmagan. Endi 3-chi urinish qolgan. Agar 127 ko'tarsa ham hech qanday natija yo'q. Shunda qizim aytayapti, 150 kilogramni qo'y deb aytdim ichkarida, haligi treneroviyada. Qarasam ko'tardim. Uyoqqa chiqib 130 ni qo'ying ko'taraman desa, trenerimiz Ro'zaxon, yo'q bo'lib ketamiz. Nima qilamiz ki? Baribir yo'q bo'lamiz, bo'lsak bo'lamiz. Qo'ying. Yo bir o'tgan bobolarim deb shunday ko'tardim. 130 kilogram. Good lift deb aytdi dedi. Mana bu hayajon bu boshqacha. Endi xudo deyapmiz. Hali orada endi bir 10-20 minutlar o'tyapti, haligi xabar kelgandan ko'tara olmadi ikkitasi degandan keyin onasi shunday yig'layapti. Men aytdim, bunaqa yig'lama. Allohga faqat shu hamdusona aytgan va tilagin, xudo xolsa inshaalloh bo'lib qoladi. Bir narsa, qizing bitta ko'tarsa bo'ldi, hammasi joyida desa, telefon kelyapti. Bu Rashidaga tabriklaymiz, ha. Kumush medal bo'ldi. O'shanda to'g'risi yig'ladim. Hozir ham zo'rg'a turibman, sababi hayajondan. Yig'ladim. Mana shunday xursandchilik yig'isi har bir otaga nasib qilsin, har bir onaga nasib qilsin. Do'stlarim, yurtdoshlarim, hammangiz sog' bo'linglar. Hammangizga mana shunday baxtli onlarni tilayman. Blogerlar, sizlarga ham rahmat. Eng kamida mana shunday chiroyli kunlarni tushirib, mana shunday elimizga, yurtimizga tarqating, butun dunyoga tarqating. Sababi dunyoda yer yuzi bo'yicha mana shu bizning qizimiz 2-chi o'rinda turibdi. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev 1000 yil yashasin. Yer sharida sportchilarga bunaqa e'tibor, bunday ta'dirlash hech bir qayerda yo'q. Marhamat, tez kirib surishtirishingiz mumkin. Faqat bizning yurtimizda Shavkat Miromonovich bu shu insonning qo'l ostida mana shu boshqarayotgan davlatida bor.
prezidentimizga rahmat. Ammo sizlarga ham katta rahmat. Rahmat. Bizni voyaga yetkazib, voyaga butun xalqimizga, butun O'zbekiston vatanimizga yuzi bo'ldi, obro'yi bo'ldi. Rahmat. Yana bir narsani qo'shib o'tishni xohlardim. Bugun mana hozirgina endi bu yerda tuman hokimi shunday bir chiroyli mana shu yerda kutib olish marosimini uyushtiribdi. Meni qizim ko'rib shunday xursand bo'ldi, endi bu yuragiga yana bitta yurak qo'ysa desek bo'ladi. Endi viloyat hokimi bugun bizni taklif qilib o'sha viloyat markazida hozir qizimizga yana Urganch shahridan bitta uy sovg'a qildilar. Mana buni e'tibor. Endi viloyat hokimini bir jihatini aytib o'tsam, shundan boshqa sportga e'tibor bo'lishi yo'q, shundan ziyodi bo'lmasa kerak, sababki biz olimpiadaga qizimiz ketayotganda viloyat hokimi hammamizni chaqirib duo qilgandi. Mana shu yaxshi birinchi oldingi o'rinlarni egallasin deb. Mana duolari ijobat bo'ldi, Xudoga shukr. Bugun o'sha narsa to'g'risida viloyat hokimi Farhat Ermonov bilan rosa suhbatlashdik va hammamiz xursand bo'ldik. Rahmat viloyat hokimi, tuman hokimiga, hammasiga ham rahmat. Sog' bo'lishsin, omon bo'lishsin.